İçi boş sizde. Joy o'zgarganda taqarrub bo'ladi. Lekin bitta joyni o'zida qo'lini 4 marta yuvsa, 4-inchisi vasvasa u. Tahorat suvi hisoblanmaydi. Obu mustamal bo'lmaydi. Xo'p. Kecha bir savol bo'lib qoldi. Namozda. Subhanalloh farz namozlari. Subhanarabbil azim, subhanarabbil a'la. Har bittasiga bittadan nafas o'qish kerak. Yana nefes alıp 3 metre Subhanallah. 4.sü makruh, 5.sü haram. İyi. Acayip mi? Müslümanlar zeken misin o kadar? Kardeşli masalı. Yok, uzun 3 mertte en kemi. Sünnetlerde çok iyi yaptı. Yok. Farz diyeyim, 3 mertte, 5 mertte, 7 mertte bol olur da. Dalilini bir etuvarısı kurarken bizde, biz bilmezken bizlik. Benim hikmetimde savar yedim. Buna diyor ki, saç koy iş doğrusu de. Saç koysa bol adamı deyin, savar yoz başkan. Beciz mesela sonra. Bütünde koysa havarıcılarda sıfat edip mi? Görün adet diyen ben o dışı kadar kalmış. Hop, saç meselesi de Peygamber aleyhisselatü vesselam'ın saçları var idi. Özlerindeki. Bunu eğitseniz o peygamberimizde has idi. Deyişedi. Umurları da iki merte yine aldırgeller. O şey hacde Hacda bir madde aldırgalları var. O şey hacda aldırgalları da saçlarını sahabelerine bulu bir geldiler. Tabarruk meselesini köpçülüğü inkar kıladı ya. Bu hadis Resulullah'tan. Saçlarını bulup taksimle bir geldiler. Sahabeler hammesi bulu vakit. O yürgen. Hatta ki Halid ibn-i Velid radıyallahu anh onu dubulgaları da Resulullah'ın saçları bulardı. Aytardılar daim galiba kılaman su saçtan da bilemen derdiler. Uzlarının gepleri yem var. Şimdi saç meselesi kaçan kurtarılırken bizi diyarlarda bu hemen üyde hammam su bimalal bulmaken davrular bugün kıyım peytler bu adamlar soğuğda saçını yuvuşlukta maşakkatke düşkegen erkek kişinin saçını yuvuş gereydi ikisi saçını arasıge su kırması usulden cenabetten çıkmaydı namaz namaz bulmaydı en yakşı yolu kaysa en yakşı yolu saçı kırıp taşış kırıp taşısayız o şey yuvuşlukten ibadetten yani hatırcan bolasız deyişken ve bunge targıp kırışken vaziyetini göre ulamalar şunu kuvvetleşken ve delil sıfatı da Hazreti Ali radıyallahu anhu'nun delilini keltirişken. Ali radıyallahu anhu iki de saçını ortasıge nemlik tigmese canabattan çıkmaydı degen yapını eşitkenimden keyin saçımge karşı uruşu ilan kıldım degenler kırardım daim degenler. Çünkü Hazreti Ali radıyallahu anhu'nun cüde bakuvat odam bo'lganlar bazı rivoyatlarda kuniga 40 martagacha junub bo'lishlari bor rivoyat. Endi unaqa odamga qiyin bo'lib ketadi-da. Endi ba'zi mubolag'adir bu, lekin shunaqa. Buni umumiy qilib bo'lmaydi lekin. Bizning mazhabda afzali to'g'ri, afzaliyat ma'nosida sochni qirib yurishlik ibodatga ehtiyot. Qur'oni Karimda soch haqida muhalliqina ru'usakum va muqassirin degan. Birinchi nima kelgan? Muhalliqin kelgan. Muhalliq bu tagidan oluvchilar. Alloh taolo muhalliqinlarni birinchi zikr qilgan. Qur'onda birinchi zikr qilingan narsa afzal hisoblanadi. Afzaliyat ma'nosida qirish afzal deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam duo qildilar. Allohumma arham al-muhalliqin, Allohumma arham al-muhalliqin, Allohumma arham al-muhalliqin 3 marta. Saçını kırıp yürgenlerge Allah'ın rahmeti bulsun. Saçını kırıp bu uzu hac da uzu. Saçını kırıp yürgenlerge Allah'ın rahmeti bulsun. Deyip üç mertte ettiler. Ol mukassirin de işte. Kıskartır yürgenler geçirdiğen de kıskartır yürgenlerge hem dediler. İlk keresi hem Allah'ın rahmeti var. Lakin kırıp yürgenlerge üç mertte. Hacge borgen adamların da kaç tekiz koyuyor saçı ki. O afzalmez. Hacge borgen adam hacda saçını kırıp yürgeni afzal. O'sha afzaliyat jihati bor va bizni urflarda suv yo'q, imkoniyat yo'q, cho'milishga qiyin bo'lgan paytlarda qirgan afzal. Lekin imkoniyatingiz bormi, sharoitingiz bormi? U
g'usuldan xotirjammisiz, yaxshi yuva olasizmi? Sochi chiroyli qilish to'g'risida ham rivoyatlar bor. Bir odamni olib kelishdi, sochi oppoq edi, soch soqoli. Buni rangini o'zgartirib kelinglar dedilar. Bo'yashga buyurdilar. Xinoga bo'yab kelishdi. Sochni bo'yasa bo'ladimi? Ko'p odam so'rayapti. Shu kunlarda meni bo'yaganimni ko'rgan shekillidi. Bo'ya mana shunaqami degim keladi, o'zimgini ko'rsatib. Kepkaga o'xshaydi. Bo'yasa bo'ladi. Bo'yashga hatto targ'ib qilganlar. Chunki siz ayolingizni o'zingizga nisbatan go'zal bo'lishini xohlaysiz-ku. Ayolingiz ham sizni o'kdan bo'lishingizni xohlaydi. Ayolni go'zal bo'lishini xohlaysiz-da, o'zingiz tellab kelib yotasiz uyda. Ba'zi bor nosh chekolib yotadi xotinning oldida. Bo'lmaydi-ku. Xotin ham u tabiati bor, ayol ham shuni xohlaydi. Chiroyli qilish kerak, go'zal qilish kerak, go'zal bo'lish kerak. Go'zallikni Alloh taolo sevadi. Va ibodatga ta'sir qiladigan o'rnini ehtiyotini olish kerak, fiqhini bilish kerak. Endi bizda mana shunaqa, shunga qarab mana xavorijlar haqidagi hadisni dalil keltirishadi. Xavorijlar sochini uzun qilar ekan. Yo'q, xavorijlar sochini qirib yuradi, hadis bor u ham. Alohida hadis bor. Ularning berginlari sochlarini qirib yurishadi. Ya'ni dunyoga e'tibor bermasligi haqida alohida hadislar bor. Dunyoga e'tibor bermasligini qattan bilamiz deganda, kiyimiga e'tibor bermaydi. Ya'ni zohid odamlar soch soqoliga ham e'tibor bermaydi. Soqollari o'sib ketgan, tartiblamaydi. Sochni qo'yib chiroyli qilib yurishlikka vaqti yo'q ularni. Chunki ibodat to'sib qo'ygan xavorijlar juda ibodatli odamlar bo'lgan. Siz bilan meni og'zimni ochib qo'yadigan darajada bo'lgan ularning ibodati. Ibn Abbos og'zlari ochilib qolgan, men bunaqasini ko'rmaganman degan. Hatto Ibn Abbosni kiyimlariga ta'na qilgan. Voy, bu namuncha chiroyli kiyim deyishgan. Siz sahoba bo'lib turib dunyoga berilib ketibsiz degan. Qarang ta'nani. Sochini qirib yurishligining sababi dunyoga e'tibor bermaslik, o'ziga qaramasligidan kinoya. O'ziga qaramaydi ular. Ular bitta maqsadga qurbon bo'lgan, bo'ldi, dalchiga to'g'radigan odamlar. Keyin Ibn Abbos aytganlar, Allohga qasamki, bu kiyimimdan ko'ra go'zalrog'ini Rasulullohning ustlarida ko'rganman degan. Payg'ambarimiz bundan ham chiroyligini kiyganlar. O'sha u juda ham go'zal, taxminan 2000 dinorlik kiyim kiyganlar. Bitta shuni kiyim namoz o'qiganlar. 2000 dinorlik. 20 dinor nisob. Ko'paytiring. Nisob degani 2,5 ming dollar. 20 dinor 2,5 ming dollar. 20 ni 100 ga ko'paytirsangiz 20 ni 100 ga ko'paytirsangiz 2000 bo'ladimi? 2000. 2,5 ming dollarni 100 ga ko'paytiring. Qancha bo'ladi? 250 ming dollarlik kiyim. Hozir 250 ming dollarlik kiyim yo'q. O'shani kiyganlarda bir odam kelib, "Ya Allohning rasuli, ash kiyimanga bering" degan. Shuni yechib berib olgan. Keyin yangitdan zakaz qilishgan yana. U kiyim bitguncha dunyodan o'tib qolganlar. Ana xavorijlarni o'ziga kerak bo'lganda sochlarini uzun qo'yardi degan dalildan foydalanib qirardi degan dalilni bekitmasi kerak edi. U ham bor. Maqsad bor bu yerda. Xavorij qanaqa edi? Dunyoga e'tibor bermagan odam edi. Biz dunyoni ham joyiga qo'yib qo'yishimiz kerak. Eng zo'rini kiying. Payg'ambar alayhissalomning oldilariga yo Umar radhiyallohu anhu yoki qaysir sahobi chiroyli kiyim kiyib keldi. Shunda ilbas jadidan va ish hamida va mut shahida deganlar. Eng go'zalini kiy, kiyimi zo'rini kiy. Hayotda mahmud, maqtalgan hayotda yasha. Lekin o'lganda shahid bo'l. Hamma yon olib ketasiz. Musulmonning hayoti. Sahobalar Rasulullohdan ustozni so'rashganda ustozlardan so'rasak bo'lar ekan. Mandan so'rasiz bermayman lekin. Endi bunga hujum bo'layapti hozir. Bo'lga degan. Hozir qol doppam olib qo'yishdi, yaxshi bo'l tortib oldi hozir. Hamma avvaldan nega ustozga berish kerak. Telefonda gaplashayotganda zapisga olish funksiyalari bor mashinalar qanaqa? Juda zarurda hozir. Bo'lmasa shantaj montaj qilib tashlashadi. Bir qiziq voqea, sizlarga ham aytib beraman. O'zimizni hadrat shogirdlarining ichida bo'lgan hodisa, lekin ibrat uchun aytib beraman sizlarga. O'shani to'polonda ana sobiq falonchi siyosatchi to'polonni hamma ko'rdi. O'sha paytda men o'zi
doim yozib olish funksiyasini qo'llab-quvvatlayman. Hozirgi kunda nimaga? Shamtashchilar ko'p. Nomardlar ko'p. Erkakcha yuzma-yuz gaplashadigan kam qoldi. İlgari idi, yüzma-yüz gaplashadi, bir-biriga qarab turib erkakcha ketaverardi. Hozir aksariyat terpilar bo'lib ketdi. Yozadi sirasi. Hali senimi deydi, shundan bir yozadi. O'shanda yomon qattiq bo'lganda gap so'zli. Endi men yozib indamay kutib turibman. Kelib hamma ish bo'lgandan keyin chiqib olib turib, jonli efirda mehmonga kelgandim. Damir shu gap gapirishadi. Qachon ochilar ekan basharamiz bizni? Ochilib bo'lmaganmikin? Har yili yangitdan ochilaymaydi-ki. Bitta ochilsa hamma biladi. Demak, bizni basharamiz turibdi o'shandoq. Ochiladigan hech narsa yo'q. Ana, basharasi ochildi. 900 ta, 1000 talab kommentariy bo'lib ketyapti. Majbur bo'ldim, o'zim oqlayman. Oqlashim kerakmi? Haqqim bormi, ha? Haqdor odam gapirishga haqqi bor. Haqqim bor, o'tta menga tuhmat bo'lyapti, bo'xton bo'lyapti. Keyin chiqib ko'rsatdim. Mana, asli bunaqa edi dedim. Degan zavotim haligi 900 ta 1000 ta kommentariya shunday o'chib, bekinib hammasi nomard odamlar. Bizga hujum qilgan odamlar o'sha yerda bir og'iz kelib, qoraki uzr, sizni noto'g'ri aytibmiz. Aslida haqlig ekan. Yana bitta mush urushingiz kerak ekan, deydigan joy o'zi. Lekin unaqa emas. Shunday jim bo'lib payt voylashdi. Ya'ni yutquzishdi aslida. Keyin bizni alaqalamiz o'zimizni hazrat shogirdlari bor, Hasan xon qori bor. Hasan xon qori bilan o'tirdik, Ismoil xon. Xon bor, Ayubxon aka bor. Yana ustozlar bor. Hasan xon so'rab qoldi. Qon aka, shu so'ramasdan yozib olish to'g'rimi dedi. Shariat bo'yicha to'g'rimi shu dedi. Endi shariat bo'yicha so'ramasdan qo'yib yuborish noto'g'ridir, lekin men yozmasam menga shantaj bo'ladi, qora aka dedim. Shantaj bo'lyapti, yolg'on. Yozib qo'yganim uchun foyda bo'ldi. Agar yozmaganda ketdiydi o'sha paytda. To'g'rimi? Qanaqa oqlayman o'zimni? O'shaning uchun bo'lsam, endi mayli nima bo'lsa ham yozmagan yaxshi edi dedi. Ha, bo'pti dedik. Keyin ozgina o'tirgandan keyin turganimizdan keyin Ismoil aytib qoldi, hazratning o'g'illari. Har ehtimolga qarshi dedi, suhbatni yozib qo'ydim dedi. Dedi Hasan xonga qaradim. Bo'lar ekan yozib qo'ysa dedim. Desam keyin Ismoil, "Ya qo'rqmay, men qo'yib yormayman" dedi. Dedi, "Qo'yavering, agar men tashqiz o'zim degani qo'yib yoraman" dedi. "Men yozib qo'yganman" dedim. Biroz latoifda bu bizning o'rtamizdagi samimiyligimiz. Ular bilan o'rtamizda juda anaqa ko'pchilik montajchi, shantajchilar go'yo bizni aytadiki, hazrat shogirdlarining ichida kelishmovchilik bor deydi. Yo, biz juda samimiymiz. Yozish masalasida esimga kelguncha aytayapman. Ha, ehtiyotingizni qilib qo'yishga har doim majbursiz. Bugun ahli iymon bilan ahli kuffor o'rtasida ochiqcha jang ketyapti. Jangda har doim qurolli bo'lishingiz kerak. Har doim sergay bo'lishingiz kerak va men o'zimni aytmayman, mana sizni domlangiz bor bu yerda. Bugungi kunda eng katta xizmat qilib turgan kishilardan. Bularni himoyasi uchun komanda ansor bo'lish kerak. Bo'lish kerak. Men hech qachon o'zim uchun hech qachon ansor so'ramaganman. Allohdan so'raganman, lekin muhabbatli insonlar ko'p. Lekin bo'lish kerak. Chunki birorta payg'ambar yo'qki ansor so'ramagan bo'lsa. Hamma payg'ambar kunu ansorulloh deyishgan. Allohning yordamchisi bo'linglar. Payg'ambarlar buni kelib so'ragan. Payg'ambarlarning merosxo'rlariga ham ansorlar kerak. Yordamchi bo'lish kerak. Tashab qo'ymaslik kerak. O'zingizga kerak bo'lgan paytda kelib, masalangizni so'raysiz-da, lekin bu ulamolarning ham hayoti bor. Ular ham yoningizda dastak bo'lishligini xohlaydi. Hamma payg'ambar alayhis solatu vasallam ansorlarga va'da berar ekanlar. O Aqaba bay'atida, birinchi bay'atda, hali Makkada, Madinada gap yo'q. Makkada turgan paytlari. Aqabada bay'at berganlarda nima deganlar? Allohdan o'zga iloh yo'q deb ibodat qilasizlar, zino qilmaysizlar, shirk keltirmaysizlar, yolg'on gapirmaysizlar va boshqa narsalarni aytib, buni evaziga menga yordam berasizlar, buni evaziga
Men sizler bilen bile bulamam deganlar. Keyin Makka fatih bo'lganda Makka'da Müslüman bo'lgan adamlarga juda ko'p ma'lum dünya tarqatganlar payg'ambarimiz. Shunda ansoriylar orasida gap qochgan. Endi Makka'ga keldilar o'zlarini ona yurtlariga, endi o'zlarini ona yurtlarida odamlarga qaraydilar-da, beradilar-da deganda hammani yig'ib ansorlarni o'zini yig'ib aytganlarki, shunaqa gap chiqyapti ekan, unaqa emas deganlar. Bular yangi iymonga keldi. Ularga mol-u dunyo beryapman iymonini quvvatlash uchun. Sizlarga va'da berganman-ku Aqabada. Sizlar bilan birga ketaman men. Bularga mol-u dunyo sizlarga men bo'lsam rozi emasmisizlar deganlar. Shunda ansorlar hammasi yig'lagan. Va ketganlarki, ansor bo'lish kerak. Ya'ni bu din bitta odamning ishi bilan bo'lmaydi. Ya'ni yaxshi kunda birga bo'lish alhamdulillah, lekin hech kim qolmaganda yonda turish kerak. İnşallah yaxshi bo'ladi. Bunga o'xshagan narsalar ham shunaqa taktikalardan bittasi kerak. Qilib qo'yish kerak. Hozir tarmoqlarda ulamolarni ana qaratgan yo'q. Har qanday nimalar yetmish yo'q. Butun bu gaplar bilan gapiryapti. Buni ahli ilmni so'rsa, xotini talo dindan chiqadigan gaplar. Ularning holati qanday bo'ladi endi? Ular shuni bilib turib shuna qilishadimi endi shuni? Ha, o'shalarni qilayotgan ishini dunyodagi hech bitta ahli ilm oqlamaydi. Ahli ilm ularni oqlaydigan o'ziga o'xshagan odamlari bor. Siz mebelchi deyapsiz, uning yonida dizayner degani bor. Dindan, shariatdan ancha uzoq odamlar. Begona xotinga SMS yozib, menga yolong'ich rasmingizni jo'nating deyishlikdan tap tortmaydigan odamlar. Ha, shu, shunaqa odamlar. Shunaqa odamlar. Shularga musulmon da'vatchilar yoqmayapti-da. Ular xohlagan gapni gapirib bermaganingiz uchun. Endi ularni aslida hayotiy regionda ham do'sti yo'q. Do'sti yo'q, salomalik qiladigan, hatto ba'zilari hozir magazinga kiribdi, bir ikkitasi menga aytdi. Oshxonaga kirgan ekan, oshpas tanib qolib, barsanga ovqat sotmayman debdi. Chiqarib yuboribdi ko'chaga. U yig'lab yuribdi, meni dedi, obro'yimni dabdala qildi deb. Obro'yingga o'ynab qo'yay. Obro' uchun harakat qilgan odam shuna bo'ladi. Bizga obro' kerak emas-ki, biz dinni shariatga yetkazyapmiz. Shariatga yetkazarkan siz, u siz narsa yutqazmaysiz-ki, bizga qatimizga sakraydi. Endi bir qancha ulamolar ta'kidlagan, ahli ilmni masxara qilsa dindan chiqadi. Dalillari bor buni. Dalilga suyanishgan. Tavba surasidagi oyatga suyanishgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni masxara qilgan kofir bo'ladi degan dalillarga suyanishgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan qolgan merosni yetkazayotgan ulamoni haqorat qilsa dindan chiqadi. Chiqadi bu. Bu endi qanaqa masala? Ilgari qozi masalasi bo'lardi-da. Qozi shu masalalarni taftish qilardi. Qozining yonida militsiyasi bo'lardi. Borib ushlab olib ketib turib, shariat bo'yicha masalani bo'yniga qo'yib jazolardi uni. Tavba qilsang qil, bo'lmasa hatto qatl qilingan. Chunki kufur gaplar bo'lar. Endi hozir qozi yo'q. Biz mahkama qila olmaymiz. Samasuddan har doim qaytaramiz odamlarni. Nima qilinadi desa, masala diyonatdan qolib ketdi. Diyonatga qolib ketadi. Vijdonan ularga aytiladi xolos. Allohdan qo'rq deyiladi. Ularga qo'shilayotganlarni ogohlantirish kerak. Allohdan qo'rq. Hozir musulmonlarni karikatura qilayotgan Fransiyada Charlie Hebdo O'zbekistonda o'sha nomussiz odamlar. Ya'ni mebelchi ibn Charlie Hebdo. Boshqa partiyasi yo'q bularni musulmon qiladigan ish emas bu. Men musulmonman degan odam bunaqa ish qilishi mumkin emas. Qanaqa da'vo qilsa ham. Va bulardan qo'rqmaymiz. Xohlaganini qilsin. Men ko'p gapirdim. Botil haqiqatni jarchisi aslida. Masalan, hozir bu yerda ahli saloh o'tiribdi. Haqni tan olgan, ulamoni oldida qo'lini qovushtirib nima xizmat degan odam o'tiribdi bu yerda. Lekin tashqaridagi odamlar bizni gapimizni eshita olmaydi. Men ulamo emasman-da masalan, ustozlarning gapini eshita olmaydi ular. Ularning ko'chasi boshqa. Ularga bular xizmat qilib beryapti. Montaj qiladi, ularga kulish uchun haligi prikol bo'lib video boradi, ular ko'radi-da, keyin to'xta deb haqiqatni eshitadi. Alhamdulillah 90-95% ular haqni eshityapti o'shalar orqali. Ha, Alloh taolo ba'zan o'zini dushmanlari bilan dinni quvvatlantiradi. Men aytamanki, ular bizning mardikorlarimiz. Eskicha til bilan aytganda, ular bizning cho'rilarimiz.
Bizga xizmat qilyapti. O'zi bilmaydi. Zarar beraman deb o'ylayapti. Alloh taolo aksi bilan jazolayapti. Biz borsak bir joyga kirib qaytib chiqqunimizcha odamlar qo'lma-qo'l qilib bizga loyiq bo'lmasa-da muhabbat ko'rsatyapti. Ular oshxonaga kirsa ovqat sotishmayapti ularga. Ko'ryapsizmi? Man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bihrimanihi. Kim bir narsaga haqli bo'lmasdan ega chiqmoqchi bo'lsa, o'shandan mahrum qilib jazolaydi Alloh taolo. Ularni orzusini teskarisi bilan jazolayapti. Shuning uchun ularga qo'shilmaslik kerak. Xavfli hudud. Chunki bu yerda shaxsiyat yo'qdi. Domla kech kimma aytdi kelib meni tomorqamda yer chopsin deb. Hech kim aytmaydi-ki. Bo'lsa masjidga xizmat qil deydi, to'g'ri bo'ldi deydi. Endi bunaqa yo'ldagilarni haqorat qilish, kalaka qilish, masxara qilish, Qur'oni Karimda qayerda masxara haqida kalima kelgan bo'lsa kofirlar qilgan. Kofirlar qilgan. Illo musulmonlar ularga qarshi masxarasiga yarasha bir kun bizga ham vaqt keladi deb javob bergan. Nuh alayhissalom gapi bor. Ha? Nuh alayhissalotu vasallamning ustidan kulishgan. Intasxaru minna fa inna naskharu minkum kama taskharun degan. Bizdan bugun masxara qilyapsizlar? Ozgina mazaq olinglar, bir kun bizni ham navbatimiz keladi. O kunda biz masxara qilamiz. U qatta bo'ladi, u mezonda bo'ladi. Inshaalloh tarozimiz bosganda, o'sha masxara, bugungi masxara qilganlarning tarozisi bosmaganda, o'shanda Alloh imkon beradi bizga. Ana endi kul bandam deydi. Biz hozir qo'yib qo'yganmiz, tashab qo'yganmiz. Men nomini ham, menga bitta hozir ham birodarlarimiz bor. Sodda odamlar bor. Ularga chiqib manevr qilyapti bular. Menga kelib uzr so'ramoqchi emish. Pishirib qo'y uzringni. O ommani ichiga chiqib gapir uzr. Men shaxsiy adovat yo'q menda hech kimga. Men hammani kechirganman, chunki o'zim kechirishga muhtojman, kechirimga. Men birovdan qasos olib, unaqa qiladigan sharoit menda kerak emas menga. Ular nima qilmoqchi? Manevr. Ommani ichida masxara qilib, bu yoqdan sekin o'yin o'ynamoqchi. Shunga aldanyapti ba'zi birodarlar. Tushuntirdim. Aldanmanglar. Gaplashmanglar. Ularni odam o'rnida ko'rmanglar. Hadis bor. Man awa muhdisan deb boshlanadi. Ahli bid'atga joy bergan. Unga kulib qaragan. Unga ya'ni hamroh bo'lgan. Bu yoqda ancha qattiq gaplar bor. Hatto Allohning la'nati bo'ladi ularga. O'zi ular dushmanning ishini, kofirning ishini qilib yuribdi. Uni qo'llab-quvvatlagan odamga Allohning la'nati bo'ladi. Dunyoda xorligini ko'radi ular. O'shaning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Tamimid dari. Ravi kim ekan bu? Ravini ham ko'rib qo'yish kerak. Tamimid doridan rivoyat deyaptilar. Shahodat kalimasi va ba'zi duolarni o'qisa ming ajr bo'ladi deyaptilar. An tamimid dari radhiyallohu tamimini dari radhiyallohu anhu an rasulillahi sallallohu alayhi va sallam annahu qol man qala ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah ilahan wahidan ahadan samada lam yattakhidh sahibata wala walada ولم يكن له كفوا أحد عشر مرات كتب الله له أربعين ألف ألف حسنة ألف ألف ديگانه مليون ديگانه قرق مليون حسنة يوزلده ديگانه كرلر و بونه راويسنه بلش كيرك اگر بونگوخشه گن ترغيب مساله لرده دعانه انكاري يوك دعانه معناسه توغره قرآني معصول دعالردن ma'qul, lekin o'sha million savob bo'ladi degan gaplarga dalil kerak. Sanat agar sahih bo'lsa albatta qilish kerak. Zaif bo'lsa ham amal qilsa bo'ladi bularga. Hadis zaif bo'ldi, lekin mavzu bo'lsa amal qilib bo'lmaydi. Xo'p, valilar yana. Nima savollar bor? Turadigan gapmi? Misol uchun birovdan 10 ming dollar pul olib, savdogarga tavar ketilayotganda, hali abarot qilish uchun olinsa, undan foydalanish uchun
Ali inge 10 bin dolar gel, kamer okuyup. Hocam kutlar. Müddetten ekeleşip durup, müddetten ekeleşip durup. Vakti kendine o şey tavar ki kendine satı alıp durup o şey odamda. 10 bin dolar gel, tavar okuyup gelince Ali ki 10 bin dolar gel, tavar da sizden misal ki 11 bin dolar gel, satı aldım. İki ayda misal için külünü, iki ayda kıveremem. O şey durus mu, durus biraz mı? Molla opkeye biriş kimin zimmesidir? Molla opkeye biriş ben zimmemde. Molla opkeye ben. Pulli... Sizge mol gerek. Bir kişi pul dar adam. Siz ayteyapsi ki pul dar adam ki pul tikiyin falan cöyde mol bar. Şunu opkeye ben kiyin falanca faydası bar. Sizden nesilge satı olamayın diyepsiz. Ve sizi uziyizi cöneti yaptı halge adam. Vakil kılıp cöneti yaptı şimdi. Siz yol kırakı bir yaptı mı? Yo, uzun kadar mı? Şehri buraya sulan. Yolda mülk talafat ki uçurasa kim töleydi? Şuna ki kop savalları vardı buna ki aldı bir de meselelerde. Çünkü aldı bir de meselelerde zamın degen mesele var. Zamın. Tölav kimimizin mesela boynuna yüklenedi. Uşanı anık kıvalış gereği. Sizi vekil kısa falan cayda mülk var. Menge kereyi. Hop uziyiz tane isimli mülkü ha. Vopta men pul tikeme. Bara apkeliyim dese sizi vekil kıladı. Aile yüzü töleydi. Bardı keldi yüzü töleydi. Siz baras. Mülkünü alas. Ta apkeyi günce. Pulli egesini zimmesinde boladı o. Apkeldiyiz. Üyge keldi. Kol yüzge çüştü. Aytaski mana mülk sizdeki keldi. Endi bu mülkünün arkaya uzun haridorman. O mülkünü aladı. O gendekin sizge 10 minliğini 11 minge nesliğe satsa hakkı var. Bu oldu müddetten alas, savda akıla alas. Lekin siz yolda zamirliğini siz uziyizi zimmeyizge çüşüp kalsa caizmez de. Siz ham pulüyüz yok, ham tola şeyiz gerek, ham uziyizi hatarga koyuyorsunuz. O yerde uzda otkız varsa ki? Uşağın özü de mi? Uşağın özü de mi? Uşağın özü de mi? Ava turu, doldu bana monca 10 bin oldum, yükü aldım. Ben şimdi ne çıkıyor bence bir rastladı. Uşta da vardı, telefonda kürsat işaretti. Ya rastımda taş işaretti. Bana 10 bin izi alken tavarım deydi. Hop. Şimdi kürsat taş şunu de işaretti. 11 yarım mi? Ya 12 bin ya 1 ay ya 1 yarım ay gidi işaretti. Doğru böyle sorum şuna kamsa oldun. Onda böyle de uyağda mülk, mülkü agenden keyin aldı. Aboldik hamme tolavları buldu. Sizge öttü mülk. Dese siz vakilsiz özüyüz. Şimdi siz şu mülkü ben satı almak için ben nasıl yege? Buldu alayım dese. Şimdi siz yollu hatarı sizge yüklenedi şimdi. Caiz mi? Ha caiz. Tamam yol kere kimden buluş gereği vakildik? Vakil, muvakkilden buluş gereğiyle. Bunlar yol kirenin uzun kuyu yapsa vakil. Sizi vakil, vakil kel muvakkil degen kayda var. Siz daim vakilli, muvakkilli, vakil kılıçunun namıdan hareket kılasız. Uşun için utuleydi. Özüyüzü şahsi inerseyizge haracatı özüyüz kılasız. Lekin onu işi belenketi yapsız mı? Siz tuleyiz. Utuleydi yani. Satı vagandan ki yok. Satı vagandan ki yok. 500 yıllık pülde, ondan alıp tuğlat peyni Sotu vakandan kim buldu? Sizge alakası yok o şey. Çık bit. Ben ki kegen de vakil gözledim akçı da. Ben ki kegen de vakil sotu ola değil. O şimdi 100 kilo yüküge 500 lira. 5 dolardan olsa 500 dolar tolak besin. O pül deygesi bu orada. Yani bardı keldige tolak gereği de. Bardı keldige tolak gereği. Misal için ben uzun bir işim bilenen bu arada o koşumca yani. Ya menge kereymez deseyiz, özü bilez. Lekin vakilge bu pul tolaş gerek, hakkı o. Onun hakkını ilgâ kımaslıgımız gereydin mi bu seyyem? Hakkı var. Ya menge kereymez, ben özüm barıp gel oraman dese kılavursun. O hayriye buldu da. Lekin zamillik meselesi var. Zamillik. Özü aldı birdelerde, o şu zamillik meselesi halkılınma günce mesele geçilmeydi de. Hemen meselelerini kursayız, kim töleydi? Degen mesele var. Uşanı hal kılınma günce kim fayda aladı degen mesele hal bu miydi? El gurmu bil curmi degen kayda bu yan. Yani garamet cerimege yaraşıp oladı. Men zararge razımen degen adamge fayda verildi. Ya men zarar görmeyim ben degen adam onda faydayım o miydi? Bana şu kayda hemen cahide işleş gerek. İşleme günce şeriat bir tamangı zulüm kılıçlikini yoklamaydı.
Şimdi siz mi? Endi hozir sizda masalan so'rayapsiz, umumiy ma'noda o'zi ikkala taraf mana pul tikayotgan bor, borayotgan bor, olib shu masalalarga aralash odam bu masalani boshlashdan oldin bir ahli ilm oldiga kelish kerak o'zi. Kelib, mana shunaqa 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 qilmoqchimiz. Qayeri to'g'ri, qayeri noto'g'ri. Mana yozdik, chizdik. Shuni nuqtasigacha yozib olsa, keyin xotirjam. Bizda ko'pincha ishi qilib bo'lib, keyin so'ralyapti-da. İş bugün, hemen yolda abdala bugün. Kelip durup yenini makalamız deydi. O için kıyım böyledi. Halihi halatta caiz. Domla etiyetkeni, muşana kasiyem caiz. Vakil kısa böyledi. Kigin döken dardı egesi, döken menden, tavar senden, tenşerik iş kılamızsa böyledi mi? Kigin kanak iş kılamızsa bu. Şu döken ondan böyledi, tavar bundan böyledi. Arayında tolamaydı Ali o kigin adam. Dükkan dördü egesi bunun şeriği böyle. Dükkan, dükkanını mesela ettege satı varış gereği olsa dükkanın pulundan bunu verirdi mi? Vermeydi. Arında vermeydi. Vermeydi. Arında vermeydi. Şerikçilik pul bilen buluş gerek olsa. Pul tikiş gerek uyan. Uyan pul tikiş gerek. Muzarabı olsa bir tamam pul tikiş gerek. Şuna kadar masalalar var. Adısal umumi olarakken bu soru. Mesela ilk kelimiz şiirlik bulsak. Malını satışlıkta. Satışlıkta. Beni şahsi mülkümden faydalansak. O şey şahsi mülkümünün icarasını alamayım ama. Alamayım ama. Nemege? Çünkü bunda al-icara ve zaman. İctema'an bu kaladı, cemlenip kaladı. Hem icara, hem aylık alı yapmam ben. Dükkan tamamen hem icara alı yapmam, hem faydayı kuşul yapmam. Şimdi icara amimiz. İcara amimiz dükkan şu işe tikildi. Siz mülkü hakkı satasız, faydasını gelişemiz deyse onda narkını anık çıkarıp alış gerek. Dükkanın narkı kança. Ben kança tavar pul tükemem. Çünkü zarar bu kası, mesela zarar bu kası, kim kança zararı oturadı biliş gerek. Nima gedirse şeriyette faydanı kelişu asasta kılınadı. İkkalimiz şerik bulsak faydanı kelişu oramız. 50-50 gen mümkün, 62-40 gen, 70-30 gen kelişu oramız ona. Doğru mu? Lekin zarar kanday bölünadı dese zarar tikilgen mablağıge kure bölünadı. Şunu deyiz mi? Zarar kim kança tikken bulsa şunu hesabıdan çıkadı. O iş çıkadı. He. Siz 50 min tikken bulsayız, bu kişi 70 min tikken bulsa zarar bulsa, siz 50 milyonu hesabıdan zarar görürsünüz. Bu kişi 70 milyonu hesabıdan görürdü. Faydanı kilişe uğrasın. Fayda kilişe esasıdır. Bu da yani dükkanın pülünü çıkarıp koyuş gereği. Çıkarış gereği, ortaya tıkış gereği de. Kegin, klient ap kegin adamge kadar ki bir iş barınırsa bu uğradı. Şimdi padarke degeni sovg'a ma'nosida bo'lsa, sovg'a o'zi beg'araz bo'lish kerak. Hiba deydi shariatda. Hiba, sovg'a, hadiya beg'araz bo'lish kerak. Klient olib kelganini evaziga bo'lsa, u sovg'a emas, nomi sovg'a xolos. U nima u? U ish bitirib berganga xamir uchidan patar u. Bir narsa berib qo'yyapti. Endi uni shartlari bor. Agar men mol egasi bo'lsam, sizga aytsamki haridor olib keling, har birta olib kelgan haridoringizga shuncha sizga mablag' chiqarib beraman desa, u joiz. Sizni vakil qilib qo'ygan bo'lsa. U joiz. Endi haridor o'zi aytsa-chi? Menga mo'cha chiqarib berasiz. Rozi bo'lsa joiz. Mana elektriklarimiz bir joyda sim olsa, u simdan chiqarib berish mumkin. Ustalar bor-ku. Endi ana shu usta masalasi boshqacha. Usta masalasi bosh, usta apasni u. Ula juda yomon qiladi. Ula siz bilan kelishadi ustaligini. Masalan, kvadratiga shunchadan qilaman, tochkasiga shuncha olaman deydi-da. Endi bozorda o'zining klientlari bor uni. Ularga borib o'tdan ham keyin shilishni boshlaydi. Usta yolg'on gapirmaslik kerak unaqa. Usta yo ustachilikni qilish kerak, yo savdosini. Alohida bo'lsa aytish kerak uni. Alohida bo'lsa. Endi urfdan tashqari bo'lmaydigan bo'lsa, uni ham do'koni bor ustani. Masalan, yoki sherigi bor do'konda. Ustachilik qilaman, ustachilikim bu. Meni do'kondan oladigan bo'lsang, narxi bu.
boshqalarga solishtirib ko'r, boshqadan ham olish imkoniyating bor. Bizda narxda bu desa olsa joiz bo'laveradi. Ular klient orqasida bo'lim ko'tayuradi. 2% kirdim deganlar. 1 million suvda qilsa 20 ming bor. Mashinachilarda ham shunaqa. Har dalab kelib qo'ysa 3 kishimiz deb qo'yadi. Sotilib qolsa 3 kishini rozi qilish kerak. Gapiring. Faqat shu ochiqcha bo'lsin. Savdo masalalarida, oldi berdi, halol rizq masalalarida yolg'on xavflisi. Yolg'on bo'lmasin. Insof sari baraka bo'ladi. Yo rost gapirsin. Rost ustida bo'lsa inshaalloh to'g'ri bo'ladi. Doblar savol bor edi. Lek banklarga pul qo'yib turib, masalan, 1 yilda yoki 6 oyda foiz bilan foiz oling deb reklama qilyapsizlar, joiz mi? Yo'q, joiz emas. Riba, riba joiz emas. Xurshid, xalaqit qilyapsizlar. Qancha ko'p sotsa, o'shancha o'sha sotganiga qarab oylik chiqarishli bo'ladimi? Misol uchun, qancha ko'p sotsa, o'zi stabilni oylik beradi. Misol uchun, qancha ko'p sotsa, o'shancha ko'p pul oladi. Sotmasa olmaydi. Bu istisno degan qoidaga o'xshaydi, sot bilan. Istisno degani oldindan bir odamni zakaz qilib qo'yib, oldindan pulni berib qo'yadi, keyin bitgandan keyin mulkni to'laydi deganga o'xshagan shartnomaga o'xshaydi. Hali roshini gaplashdik. Bir stabilni oylikni qilib qo'yib, oylikdan tashqari sotgan savdoyingdan alohida senga chiqarib beraman desa afzal. Lekin yo men roziman, savdo bo'lsa, sotilganidan foiz olaman, sotilmagandan olmayman desa, unga rozi bo'lsa, u ham joiz. Endi sotilmasa, savdo bo'lmasa, bu zarar ko'radi-yu degan mulohaza qilishyapti. Endi sotilsa foyda ham ko'radi-yu. Ha. Mana nimada, men misol bu kishidan pul oldim. Xo'p. Shuni aytyapti, sheriklikka oldim. Orada 2 oy, 3 oy foydani olib turibdilar. Ziyon bo'lgan yo'q. Bu odam bo'lib bankrot bo'ldim. Endi bu kishim aytayaptiki, men sizga qarzga berganman, foydaga sherik emas edim deyapti. Unda ribo bo'ladi, suqurlik bo'ladi. Endi u davlatga yozib beryapti. Mendan muncha olgan, ali olgan pulini hisoblamayapti. Endi haligi odam qamalib ketish kerakmi yoki masni hisoblamayapti. Endi qanday holat bo'ladi? Endi bunaqa voqealiklarni ikki tarafni eshitish kerak o'zi. Mavjud voqealikda ikki tomondan eshitmaguncha bir narsa chiqmaydi. Chunki bir gapni gapirsangiz, ikkinchi tomonga zulm bo'lib qoladi-da. Davud alayhissalotu vasallamni hikoyalari bor-a Qur'onda. O'shaligi sajda oyati shu yerda kelgan. Bir kun xalqqa fatvo aytardilar, bir kun o'zlari ibodat qilardilar. Masjidda. Shu masjidda ibodat qiladigan kunlarni xalq bilardi, fatvo so'ramasdi kelib o'sha kuni. Masjidda ibodat qilib tursalar, devordan ikki kishi oshib tushdi. Iz tasavvurul mihrob kelganda Qur'onda. Devorni oshib tushdi, hayron bo'ldilar. Bugun axir ibodat kuni, xalqqa javob aytmayman. Lekin ular aytdiki, bizda zarur masala bor, yechmasak bo'lmaydi. Nima masala? Meni dedi, bir dona qo'yim bor dedi. Mana buni dedi 99 ta qo'yi bor dedi. Bitta qo'yim bo'la turib 99 ta qo'yimni tortib olyapti bu dedi. Shunga nima deysiz deganda o'sha zahot aytdilarki, sen bunga zulm qilsan dedilar. O'zi odatda ko'rinishini qarasang shunaqada. 99 ta qo'yi bor odam, ana bitta qo'yi tortib olganga o'xshayapti dedi. Zulmdi. O'zi ko'p shunaqa odamlar zolim bo'ladi degan gapni gapirgandilar. Haligi ikkalasi farishta edi o'zi. Farishta suratiga kirdida mana o'ziga o'zi hukm qildi dedi, chiqib ketdi ular. Shunda sajda qilganlar, o'sha yerda sajda oyati bor. Nimaga sajda qilganlar? Tavba sajdasi. Nimaga? Ikkinchi tarafni eshitish kerak edi. 99 ta qo'yi bor odam gap
bitta xatoga o'xshab ko'rinsa-da, zolimga o'xshab ko'rinsa-da, uni gapirish haqqi bor. Undan so'rash kerak edi. Shu masalani bildirish uchun farishta kelgan edi. Ataylar bu narsani ssenariy qilishdi farishtalar Allohning buyrug'i bilan va Davud alayhissalotu vasallamga buni ta'limi berildi. Ana bu kishi bu masalani o'rgandi, sajda qildilar, bo'ldi. Endi mana shundan kelib chiqadi. Bir odamni bir ko'zi o'yilgan bo'lsa ham, senga zulm qilinibdi deb bo'lmaydi. Nariga xosimni chaqirish kerak, uni ikkita ko'zi o'yilgan bo'lishi ham mumkin. Bu ikkalasini o'yib olgan bo'lishi mumkin uni. Keyin shunga o'xshagan masalalarni ko'pchilik hozir internetda bu ham ko'p tarqayapti-da. Bir xotin chiqadi, yig'laydi, voy dod, o'laman, kuyaman, erim undoq deydi. Unga rahmingiz keladi, bechora deysiz. Uni erini borib bo'g'ib qo'yingiz keladi. Keyin ozgina tursangiz, u er chiqib asl haqiqatni aytadi. Endi o'zingizni bo'g'ib qo'ygingiz keladi, xotinga ishonganingiz uchun. Rosamda u xotin u ancha narsani ko'pirtirib olgan bo'ladi. Yoki teskarisi. Er shikoyat qiladi, xotin eshitmaguncha odamlar har xil gapni gapiradi. Shuning uchun masala juda nozik. Ayniqsa oldi berdi voqealik masalalari, taloq masalalari. Bunaqa masalalarga umumiy 3-chi, 4-chi odamning rivoyati qabul emas. U aytayotgan naql qabul bo'lmaydi. O'zlari ishtirokida ikki tomonni eshitib, masala hal qilinadi. Shunda yechim to'g'ri bo'ladi. Keyin mana savdogarlarda sotilayotgan narsaga zarar yetish bor-da. Klient kirib ko'rayotganda zarar yetadi. Masalan, ustuvosh yitilib ketishi mumkin, nimadir tushib sinib ketishi mumkin. Shunda bir miqdor o'lchov bormi masalan? O'sha narsani misli topilsa, misli beriladi. Misli topilmasa, qiymati beriladi. Bu haqida hatto qana ko'rish kerak edi, shuna ko'ryatuvdi. Qana kiyish kerak edi, shuni kiyyatuvdi. O'shanda yitildi-da u. Odatiy, masalan, ta'addi yo'q. Endi uni ta'addi deyiladi, chunki u kiyib ko'ryapti-da. Ta'addi deyiladi. Agar uni ishtirokisiz bo'lsa, masalan deylik, bir odamning qo'lida qilichi bor edi. Qilichi qo'ldan tushib ketdi-da, bir odamning barmog'ini kesib yubordi. Nima qiladi desa, qilich egasi javobgar bo'ladi. Bu qasddan urgani yo'q uni. Qasddan urgani yo'q, bu javobgar bo'ladi. Chunki bu sabab bu. O'rtada bitta vosita bor, bu sabab qo'lida bu turibdi. O'shaning uchun u bo'ladi. Endi ta'addi bo'lsa, to'lab berishi aniq. Unda bu gap yo'q. Lekin bunda ham agar to'lab bermaydi deyilsa, masala nima bo'ladi? Men deydi, ta'addi qilmadim, shunda kiyib ko'rdim, yitilib ketdi deydi. Bunga o'xshagan boshqacharoq masala bor. Masalan deylik, bir odam bozorga kirdi, bir mulkni sotib oldi. Mulkning narxi qancha deydi? Masalan, 1 million dedi. 950 beraman dedi, bo'pti ber dedi, 950 ga oldi uni. Olib 10 qadamlar yoqqa boradi, xuddi shu narsa 100 ming ekan, 1 million emas ekan. 100 mingga turibdi. Kelib mana bu odamga shikoyat qilishga haqqi bormi? Qoziga borishga haqqi bormi? Nimaga? Bozorda 100 mingli narsani bunga 950 ga urardi. U noinsoflik qildi sotgan odam. Nima bo'ladi desa, qoziga uchrasa, qoziga adobli quzotda shu gap bor shu masala. Qozi aytadiki, meni ayblaydi. Aybsizda deydi. Qimmat sotgan odamni ayblamaydi. Nimaga? Sababi bor, natijasi bor. Chunki agar qimmat sotgan odamni ayblasa, mahkamalar shikoyatga to'lib ketadi. Hech bitta odam arzon oldim demaydi. Hammani ko'ring, hamma qimmat oldim deydi. Ular ham kelib shikoyat qilaveradi. Menga 850 ming qimmat tuyulsa, boshqa odamga 800 ming qimmat tuyuladi. Narginsiga 300 ming qimmat tuyuladi. Ba'zisiga o'zining narxini sotsa ham qimmat tuyuladi. Shikoyat ko'payib ketadi. Shikoyatni oldini olish uchun qozi aytadiki, menga sanda ayb deydi. Sen deydi bozori aylanmaysanmi o'zing? Seni ikkita oyog'ing bor, fikring o'zing deydi. Nimaga bitta so'rasa berib olib ketding? Xuddi shunaqa. Agar kiyib ko'rayotganda u masala shunda kiydi, yirtilib ketdi yoki qo'ldan tushib ketdi, sinib ketdi. Bunda bu to'laydimi desa, agar to'laydi deyilmasa, hamma shunaqa bahona qilish ko'tadi. O'zidan edi qo'limdan tushib ketdi deydi. Endi qiymatini bo'lsa mislini bo'lsa misl, qiymatini bo'lsa qiymati berish to'g'risida Zaynab binti Jahsh onamizdan ovqat kelgan, payg'ambarimiz sahobalar bilan o'tirganlarida o'sha onamiz tez ovqat qiyayotgan ekanda Zaynab onamizdan ovqat kelib qolgan. U payg'ambarning o'zini xotini bor ovqat qilib beradigan deb olib idishni urganlar yerga. Zaynab onamizning ovqatlarini. Idish sinib ketgan.
Keyin olib turib, onangizni jahli chiqib qoldi deb sahobalarga ovqatni o'zlari yedirganlar. Keyin oshonamizga to'lattirganlar. Zaynabga to'layman deb. Idishdan o'sha misol bor, masala bor. O'zi bo'lsa misil, bo'lmasa qiymati to'lanadi. Shu onlayna. Ona qarshi bo'lsa savol bor edi. Sol bittasi hali haqdordan qarzni ataylab olib, aldab ketgan bo'lsa, bu haqdor qiyomatcha qoldirib qo'ysa bo'ladimi? Qoldirmasan iloji ham yo'q shekilligu, olamay shekilligu. Shundoq. Qiyomatga qoldirish masalasi juda oson emas u. Chunki qiyomatga qoldir o'zi asli adolat haq. Bir odamning haqqi ikkinchi odamga o'tib ketmaydi. Bunga iymonimiz komil. Alloh taolo adolatni qoyim qilish uchun hatto shoqi bor qo'chqordan shoxsiz qo'chqorni qasosini olib beradi. Yoki teskarisini olib beradi. Unga shoxni beradi, bu shoxi bilan buni suzadi. Shu qadar adolatni o'rtaga qo'yadi. Bo'ri qo'yi yegan bo'lsa, qiyomat kunida qo'y bo'rini yeydi, qasosini oladi. Bu qasoslar tugagandan keyin Alloh taolo mahluqotlarga butun insoniyatga aytadiki, mana adolatim qoyim bo'ldi deydi. Va mahluqotlarga odamdan boshqalariga kunu turoba deydi. Tuproqqa aylaninglar, tuproq bo'lib ketadi ular. Shunda kofir adolatni o'ta nozikligini ko'rib, har bir narsa daqiq hisob kitob bo'lganligini ko'rib, ya laytani kuntu turoba deydi. Shoyat men ham tuproq bo'lib ketsamidi, so'ralmasdim deydi. Qutilolmaydi. Bu gap haq. Qiyomatda bu narsa bo'lishligi haq. Lekin men qiyomatda olaman sandan deyishlik uchun naqadar haqliman? Bu endi so'roq. Siz naqadar haqlisiz bu so'roq. Asosan e'tibor bersangiz, xavorijlar aytadi, qiyomatda javob berasan, sen jahannamga ketasan, jannatga kirmaysan. Sen qayerdan bilasan? Sen Alloh taolomisan sen? Ya'ni qiyomatning haybati bor. Qiyomatda Fatima onamizdan rivoyat bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytdilarki, qiyomat kunida har bir inson onadan tug'ilganday tiriladi. Kiyim kechak bo'lmaydi. Kapallar qoladi. Qip yalang'och insonlar mahsharga qarab yuradi. Fatima onamiz o'ta hayoli bo'lganlar. O'ta hayoli bo'lganlar. Va Ali radhiyallohu anhu o'ta rashqchi bo'lganlar. Chiroqni o'chiring, Fatimani soyasi begona erkakning ko'zi tushmasin derdilar. Shu darajada rashq qilardilar. Va dunyodan o'tishlari ma'lum bo'lganda tobut bor-ku, bizda ayollarning tobutini bilsangiz, to'rt tomoniga ip qo'yib turib, anaqa qunda ko'tarib qo'yilgan-a, shu Fatima onamizning sunnati shu. Chunki jasadimni sifati ko'rinmasin, begona erkak ko'zi tushmasin deb, ya'ni chodirlik qilganlar. Shu zot aytganlarki, ya Allohning rasuli, nahotki qip yalang'ochib qanaqa bo'ladi, qizarib ketganlar. Deganda xotirjam bo'l, u kuni inson o'zining jinsini nimaligini ham bilmaydi deganlar. Menga nima bo'lar ekan degan savoldan boshqa savol bo'lmaydi insonda. Menga nima bo'lar ekan degan savoldan boshqa savol yo'q, sendan olaman degan gap yo'q. Yo'q, inson o'zini tashvishi bilan. Qiyomatda haybati bor, qiyomatda u juda katta dahshatli narsa. Dahshatli narsa. Qana qilib birovdan olaman deysiz. Farazan deylik, Alloh ko'rsatmasin. Bir odam sizni haqiqatda aldadi, pulingizni olib ketib yubordi deylik. Ha? Xo'p. Shuni aniq olaman deb o'ylayapmiz biz. Lekin qiyomat kuni Alloh taolo turg'izib aytsa-ki, sen falon kishining haqqini yegan eding. Yoki falonchiga falonqa zulm qilgan eding. Men senga bitta lashkarimni jo'natib, haqqingni olib qo'ydim. O'sha paytda rachot edi desa nima deymiz? Qodir Alloh. Bilmaymiz uni. Lekin ulamolar aytadiki, mu'minning haqqini yeyishligidan qaytaradi Alloh taolo. Lekin kofirning haqqini yeyishdan o'ta qattiq qaytaradi. Musulmon odam kofirning haqqini yeyish, payg'ambar alayhi salatu vasallam zimmiyga, zimmiyni o'ldirgan odam jannatda hidini hidamaydi deganlar. Nimaga shunaqa desa, masalan bir mu'min bilan oldi berdim bor meni. Qiyomat kunida Alloh taolo menga taklif qilishi mumkin yoki birodarimga taklif qilishi mumkin. U ham mu'min, men ham mu'min. Kech shu haqqingni senga jannat deyishi mumkin. To'g'rimi? Mu'min haqli jannatga. Lekin kofirga bunaqa deb bo'lmaydi. Kofirga jannat yo'q. Kofirga sen kech bu haqqingni, senga jannat deb bo'lmaydi, kirmaydi. Demak, u albatta haqqini oladi. Shuning uchun kofirning haqqidan qo'rqish kerak. Endi birovi haqqini yeb, qarz, havolani uxlatib yurganlar birinchidan shu bashoratni olishsin. Dunyoda birlar ikki bo'lmaydi ularda.
Qarang atrofingizga. Birovning haqqini yeb yurganlar qanaqa kayfiyat safo suryapti? Hech qanaqa kayfiyat safo suramaydi. Ustiga ustak bo'yniga zimmasiga qarz yuklanib qoladi va hayoti ham rasvo bo'ladi. Sizning ishingiz davom etaveradi. Yo undoq yo bundoq davom etadi. Lekin birovning haqqini yegan odamning xotirjamligi bo'lmaydi. Eng yumshoq yostiq toza vijdon. Toza vijdonli odam kesakning ustida ham xotirjam uxlaydi. Lekin birovlarning haqqini yegan odam dunyosini ham oxiratini ham rasvo qiladi. Qiyomatda qoldi. Yana bitta gap bor. Bir odamda haqqingiz bor. Olish kerak uni. Qanday qilib bo'lsa ham olish kerak. Hattoki ya'ni qaroz degan shartnoma bor, ya'ni muomala bor shariatda. Qaroz degani bu kishini bir mablag'idan bir joyda ushlab bosib qoldim. O'zimni haqqimdi. Shu joizmi desa, haqli bo'lsam joiz. O'zini mablag'i bo'lsa joiz. Boshqaning mablag'ini bosib qola olmayman. Bunaqa bo'lsam olish kerak. Endi ola olmasa o'g'irlarga, o'shunaqangi qaroqchilarga ish ko'payadi. Ularga motivatsiya bo'ladi bu. Chunki bir qilyapti, ikki shunaqa ishni qilyapti, uch shunaqa ishni qilyapti, jazo ko'rmayapti. Payg'ambar alayhi salatu vasallam unsur ahoka valiman av mazluman deganlar. Zolimga ham, mazlumga ham yordam ber deganlar. Zolimga qanaqa yordam beraman desa, zulmidan to'xtat. Kuch bu. Kuch bilan bo'lsa ham zolimga to'xtatish kerak. Bizda domla desa yoki musulmon desa, mu'min desa har doim odobdan, yumshoqligidan, kechiruvchanligidan matal o'qishadi. Ha, bu yaxshi fazilatda, lekin kalta yeb indamay ketaveraylikmi? Ha, bizga ham haqqimiz bor, bir ikki mush qaytarish. Urmasa urmaymiz. Ursa biz ham qaytarishga haqqimiz bor. Musulmon odam haqqini yedirib qo'ymaslik kerak. O'zi yana bitta ma'nosi qiyomatda olaman deyish ojizlik belgisi. Nimaga dunyoda olamayapsan? Ol haqqingni. Afsuslar bo'lsin, hozir ko'chaga murojaat qilishyapti. Musulmonlar bu kuchli emas. Haqqimizni ololmay qolganimiz uchun shunaqa bo'lyapti. Ha, ko'chada ham hammasini bir qolipga solamaysiz. Juda yaxshi, samimiy, adolatparvar odamlar ham ko'p. Men faqat O'zbekiston aytmayapman, butun dunyo bo'yicha. O'shaning uchun odamlar ularga nisbatan simpatiya qiladi. Adolatni o'rnatadi, odamlardan haqqini olib bera oladi va buni bu bilan tanilgan dunyoda. Bu muhim, adolat muhim birodarlar. Inson ibodatga naqadar muhtoj bo'lgani singari adolatga ham muhtoj. Qiyomatda olaman deyish u darajada to'g'ri gap emas. Ola olmay qolishimiz mumkin. Shu dunyoda olish kerak, harakat qilish kerak. Endi xotirjam bo'ling. Agar dunyoda qo'lingizdan kelgan ishni qildingiz, ola olmadingizmi? Haqli bo'lsangiz, Alloh taolo uni hech qachon zoyi qilmaydi. Qilmaydi. Zarra qadar haqqini Alloh taolo albatta olib beradi. Muflis haqida hadis bor. Atadri atadruna manil muflis deganlar. Atadruna manil muflis? Muflis kim bilasizlarmi deganlar. Sahobalar aytganki, ha endi bankrot bo'lgan odam deyishgan. Savdo sotiqda puli kuygan, moli kuygan, hech narsasiz qolmagan odam deganda, yo'q deganlar. Haqiqiy muflis qiyomatda bo'ladi. Haqiqiy muflis qiyomatda tog' savoblar bilan boradi. Jannatga bir qadam qoladi. Naq jannatmanga deb odamlarga qarab faxrlanib turadi. Lekin kimnidir molini o'margan, kimgadir azor bergan, kimnidir tuhmat, g'ibat, bo'xton, shantaj, montaj hamma narsa qilgan. Va u haqdorlar saf tortishadi. Ular kelib birma-bir uni xayriyatlaridan olishni boshlashadi. Va tamomida tog' yaxshiliklar tugaydi. Tugagandan keyin lekin xosimlar hali turibdi. Yana bor. Endi nima qiladi? Endi ular o'zlarining gunohlarini bunga yuklashadi. Yuklaydi hasanotlar o'rnini tog'dek sayyiatlar, yomonliklar egallaydi. Endi jahannamga aniq bo'lib qoldim deydi. Haqiqiy muflis o'sha. Nimaga? Orqaga yo'l yo'q endi. Yana qaytadan o'g'lanaman desa yo'l yo'q. Tamom, tugagan hammasi. Dunyodagi muflisni ko'rdik, qancha odam sindi, bir sindi, bir ko'tarildi, bir sindi, bir ko'tarildi, imkoniyat bor. Ya'ni singan odam tushkunlikka tushmasin. Alloh taolo uni imtihon qilyapti. O'zi asli yiqilish foyda dunyoda. Nimaga? Yiqilgan odam tik turishni qadriga yetadi.
yıkılış uzu fazilet. Fakat yıkılganda kop gitmezlik gerek, turuş gerek. Dünyada müflis turadı. İmkaniyatı var. Lekin ahiretteki hakiki müflisi. Bundan hatırcan bulayım. Hakkıyızı alas. O var. Lekin hakkımı alamen kıyametki kaldı senge deyiş, sen boş gel bu. Hop, topish kerak. Topish kerak. Agar o'zini topa olmasangiz, merosxo'rlarni topish kerak. Merosxo'rlarini ham topa olmasangiz, yaqinlarini qidirish kerak. Xullas, nuqata degan masala bor, yo'qolgan narsani egasini qidirish. harakat qilish kerak, topish kerak. Ulamolar o'zi nima deydi, aytaymi? Sizkidan sal boshqacharoq masala. Bir qorakaga shunaqa savol berishgan edi. Qoraka ko'chadan bir narsa topib oldim. Shuni endi egasini topa olmayapman. Nima qilay deganda qoraka aytgan edi. Shu narsani topa olmasangiz bo'lardi. Endi boshingizga tashvish bo'ldi bu. Egasini topish kerak. Farazan deylik, men farazan deganimgacha ancha ish bor-da. 2 yil kutish kerak. 2 yil qidiriladi uni. Boshingizga qilingan xarajatning hammasi sizning zimmangizda. Egasiga topshirish deydi. Siz birov haqqi axir u. Endi farazan yo'q, topilmadi. Nima qiladi desa, o'sha odamning nomidan sadaqa qilaradi. Savob umid qilmaydi bu. Meniki emas-da u. Uniki u. Uni nomidan sadaqat qilaradi, lekin yana qidirishni davom ettiradi. Topilib qolsa egasidan so'raydi, "Seni nomingdan sadaqa qilvordim" desa, "Men rozi emasman" desa, to'laydi yana. Sadaqat o'zining zimmasiga o'tib ketadi. Kecha kartaning 200 ming tushib qolib, topa olmadim. Qanday tushundingmi? Bankga borsam bilmayman qanday kimdan tushgan. Bankdan yetishimizchi. Bankda masalan terminalimiz ishlamay qolishi mumkin. O'shanda bank ozgina foiz olib qolib yetib qoladi. O'shanda qanaqa bo'ladi? Ya'ni bankda foiz olib yetib qoladi degan gapni masalasi bor-da, u bankni xizmat haqi bo'lsa zarari yo'q. Bankni xizmat haqi bo'lsa zarari yo'q. Men buni ko'p joyda gapirdim ham. Bizni ham boshimizga kelib turibdi shunaqa narsada. Bizdan mehr 20-20 degan guruhimiz bor. Hozir 15 tacha viloyatda bo'ldi. Bizni plastikka pullar tushadi. Shu pulni yechamiz desak 1% olib qoladi. U xizmat haqi, o'sha programmani xizmat haqi, bank xarajatlari, boshqasi. U joiz, shar'an joiz, lekin men o'sha programmani tepasida turganlar shundan foyda qilayotganlarga o'sha yetimlarning mulkini u yoq bu yoqqa o'tkazganda biroz og'rindim-da. 50 million pul o'tkazsangiz 1% qancha? 500 ming ketdi-da. 500 ming puliga biz bir oilani 2 hafta boqamiz-a, daje 3 hafta boqamiz. Yetim oilasini. Shuni 0.05% qilsa zo'r bo'ladi. Nikoatda odamlarniki ekan u, o'shanda bo'lsa ham ular ham insofli, vijdonli odamlar. Shu xalqni mana shu mablag'ida xalqqa yordam bo'lsin deb ko'p murojaat qildim. U xizmat haqi lekin joiz. Xo'p, endi to'xtatamiz savolni. Sabab bir joyga fili boriladigan nima bor edi? Bir duo qilib bersin ularga domla. Siz duo qilasiz? Yo, biz omin deb turamiz. Yo, biz sizni duoingizni olaylik deb haldan beri aytishyapti menga. Duoyimizni oldinglar, sizlar ham bir olaylik. Nimani gaplarni aytyapsanda? Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah va salatu ala Rasulillah va ala alihi va ashabihi va man wala. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana va bayna ma'siyatik. Amin. Va min at-ta'ati ma tuballighuna bihi jannatak. ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وجعله الوارث منا وجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من أعدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا
Allahumma zidna ve la tenkusna ve akrimna ve la tuhinna ve a'tina ve la tahrimna. Allahumma iza arada bi kavmin fitneten ve cealna gayra maftunin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah acil besin, rahmet. Selamet buluyorlar. Allah razı olsun. Bismillah. Ayran. Suyun. Ayranga hayran kaldık. Kuyun. Ne şu? Kuyur ya. Ha, kuyur. Cezakallah Allah. Bismillah. Uçuramam. Çıkalım kokele, Bolu bol değil. Bismillah. Maşallah. Buldum. Kadir keçesi de sohbetlerimizi nihayelayımız. Duada işlep duruyorlar. Kadir keçesi de has dualarda bizlerle şerikliyiler. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu.